Ko'pchilik akalarimizni kutgan mana Captiva'mizni tayyor bo'ldi. Captiva bir ko'rinishi juda ham bir o'zgacha. Buni bilasizlar, yaqinda lentaga qo'ygandim. Endi nima ishlarga olib qolganimizdan hosilligi tayyor bo'lgan holatini ko'rsatamiz. Atak mordeligim bor, vashi cho'tki. Xo'p, Kimskada mana motorni atsekdan boshlaymiz. Qarayinglar, vashi mushni bo'lib chiqqan, tanniq bo'lib, bundan oldingi holatini ko'rgandinglar, mana tayyor bo'lgan holati. Addushi mehr berildi. Qo'ngli motorni atsek, motordan boshlab bagajgacha mushni qilib Kimskaga qilib berganmiz. Stoyka glanslarini qilib berganmiz. O'zi bilasizlar, matviy bo'ladi stoykalar, mana qaranglar. Mushni qilib glans qilib berganmiz. Endi mana eng tashqi qismidan ko'zga tushadigan narsalar, paroxizmasini ko'rgandingizmi? Juda ham xunuv bo'lib, uje oqarib ketganini qaranglar. Mushni qilib yengidek qilib berganmiz. Qop-qora bo'lib turibdi. Diskalarga ham rahmat berasizlar. Diskalari ham yaltirab juda ham ahvolga kelib qolgandi, restoratsiya qilib berganmiz. Qaranglar, qo'rq, bashi video ochildi, lekin juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Restoratsiyadan keyin mushni zo'r bo'ldi. Xo'p, salon qismiga o'tamiz. Salon qismida sidenasini ko'rgandingizmi? Mana bu joyi yirtilgandi. Ichida gubkalari ham ketgan. Hamma gubkalarni o'zgartirib, mana mash materiallarni o'zgartirib, xuddi sidenani o'zidek qilib qo'yganmiz. Juda ham cho'tki bo'lib chiqdi. Salonni qarang, hidlari ham bor, svejiy bo'lganmi? Rulni ko'rgandingizmi? Rullar mana bu joylar, hamma joylar o'yilib, yirtilib ketgandi. Rullarni ham ko'chalarini qilib, mashina qilib berganmiz. Xullas boru, mashina svejiy bo'ldi-da. Captiva Scorch-lar. Scorch ham o'zi bilgandingizlar, o'zini Scorch edi, olib tashadik, Captiva Scorch-larni qo'yib, tegidik ko'zlarni yengi qilib berganmiz. Yib o'tdi mana pechka xromlarni ham qilib berganmiz. O'zini detallari juda ham yomon bo'lib ketgandi. Xromdan keyin ko'rasizlar, rezultat juda ham zo'r. Bagajda bilasizlar, Captiva haydagan ukalarimiz mana mana shu joylar juda ham yomon qirilib ketadi, narsalar ortilganda. Shu joylarga ham polni sevib berganmiz, qaranglar, tanniq bo'lib turibdi. Mana tepa qismlari ham e'tibor bersanglar, mashin mushni bo'lib chiqqan. Xullas, mashinamiz tayyor bo'ldi. Kimga yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Okay, kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, avto tuningga murojaat qilinglar. Mashinalar detallarini yangilamoqchimisizlar yoki restavratsiya qildirmoqchimisizlar? Bemalol bizga olib kelaverasizlar. Mashinalar polni kimchiska, polirovka, keramika, disk restavratsiyalari, salon restavratsiyasi, sideni, chexol, farqi yo'q. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Okay, tez va sifatli qilib beramiz. Ishimizni ko'rdinglar, mana yirtilgan joylarni ham mashina qilib qo'yib beramiz. Faqatgina material emas, kojini sidenalarni ham shunaqa joylarini hal qilib beramiz. Farqi yo'q, yo tomon, yo tomon. Chexol bo'yicha ham professional okalarimiz bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Pastroni qoldiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammalarni kutib qolamiz.